2-sentyabr sanasida tur doirasida o'z maydonida Nasafni kutib oldi. Bu menimcha kubok bahsiga to'g'ri kelardi. Ha, kubokda Nasafni kutib olib, jamoa 1-2 hisobida boy berdi. Keyin FIFA kunlari bo'ldi. Jamoa tayyorgarlikni mana bu o'yinga qaratdi. Navbahorda teskarisi. Teskarisi Navbahor deyarli har 3-4 kunda o'yin o'tkazyapti. E'tibor bering. 18-sentyabr Al Hilol Navbahor tarixiy natija 1-1 durang Hilolga qarshi yulduzlarga qarshi kechgan uchrashuvda Navbahor fantastik futbol namoyish etdi va durang natija qayd etdi. Lekin oradan 5 kun o'tib 23-sentyabr kuni ular Vodi derbisida Andijonga 1-2 hisobda yutqazib qo'ydi. Bugun yana 5 kundan keyin mana har 5 kunda o'yin. Qo'shildi Jasur yuqoridanmi? Yerlatib to'pni uzatdi. Yarim havoda hujum davom etdi. Zarba Iskandarovdan va Temurxo'ja oxirigacha kurashdi. To'p orqaroqqa keldi. Yana bu bir zarbadan. Hujumni uzoq davom etgan hujumni ko'rishimiz mumkin. Ki mana bu hujum chog'ida himoyalanayotgan futbolchi jarohat olgan bo'lishi ham mumkin. Bu boyagi hujum kim jarohat oldi? Gol urish uchun juda zo'r imkoniyat yuzaga keldi. Darvozagacha 20 metrcha masofa. Rahimjon Davronov joli devor o'rnatdi. Joli devor oldida Navbahor o'yinchilari va hozir Davronov Jamshid Iskandarovning zarbasini bartaraf etyapti. Zo'r tepdi. Mana. Darvozabon bugungi o'yindagi hozircha eng xavfli bo'lib turgan zarbani shu tarzda qaytardi. Qorni eng sevimli futbolchilardan biriga aylandi. Temurxo'ja esa golga yaqinlashdi-yu, himoyachi to'pni tepib yubordi. Menga ofsayd yo'qdek ko'rindi. Xo'sh. Yuqoridan zarba xavfli. Bu yerda ham Asiddin Toshtemirov himoyachi ekanligini ko'rib turibmiz. Yaxshi o'ynab o'tgan, hozir yana yodimga tushdi. Bu orada esa hujumda Navbahor Jasur Yaxshiboyevning zarbasi noaniqroq ketdi, lekin yaxshi chiqib borgandi. Ofsayd. O'yinni ko'rish qobiliyati, buni bilamiz. Bu safar Temurxo'jaga to'p oshirildi, u qaytardi. Mana Iskandarov aylanib oldi, pas berdi. Oltaboyevga o'tmadi. Abror Ismoilov zarba berdi. Keyingi zarba yo'ldoshdi. Kuchak zarbasi. Jasur Yaxshiboyev yuqoridan ko'tardi, havoda kurash, zarba, hujum davom etdi. Yana zarba, gol, hisob ochildi. Navbahor uchrashuvning 23-chi daqiqasida raqib darvozasini ishg'ol etyapti, do'stlar. Bu yerda qo'yib qolish kerak. Kelayotganda Yaxshiboyev yuqoridan ko'tardi. E'tibor bering, bu yerda golbin zarba berdi. Oxirigacha kurashib to'pni Temurxo'ja saqlab qoldi maydonda. Bu golli pasga aylanib ketdi Temurxo'jani. O'tkir burchak ostida turib to'pni ichkariga qaytarishi va Ivanovich mana shu tarzda himoyachilarni bo'sh tarafini ko'rib himoyadagi hozir takror lavhalarda bir to'xtatib yoki chiziq tortib ko'rsatilgani yo'q bizga aniqlash qiyin bo'lyapti. Takroriy lavhalar berilganda stop kadr bo'lishi kerak. Gol inobatga olindi do'stlar. Temurxo'ja tashqarisiga chiqib ketyapti. Oldinroq ro'y bergan vaziyat esa bizga takroran namoyish etildi. Darvozabon O'tkir Yusupov bu holatda. Do'stlar, bizda 2-chi golga yaqin Navbahor va o'sha golni urdi. Jasur Yaxshiboyev raqib darvozasini ishg'ol etdi. Yerlatib berilgan zarbalar to'rdan joy olganligi Oston Urunovdan ajoyib pas, shunchaki ajoyib va Yaxshiboyevdan chiroyli zarba. Noyob gol. Uzatma ham juda noyob. Zarba ham gol ham. Aytdi bu chim ustida sirpanib borib to'rdan joy egallagan gollarni kam ko'ryapmiz deb. Urdi lekin shunaqa golni Jasur. Hozir esa to'qnashuv bo'ldi. Maydondan to'pni chiqarib yuborish kerak. Turon vakillari esa to'xtashmayapti. Shu vaziyatni ko'ramiz.
Yani uzatma. Aslan Orunov hisobni 3-0 ga yetkazdi. Ishonch bilan tepdi, darvozabonni aldadi. Kimga atalgan? Gol yozyapti. Bugungi o'yinni eng yaxshi o'tkazayotganlardan biri. Ha, bu penalti do'stlar. Boy stop kadrda ham ko'rindi, bu penalti. Bunga menimcha e'tirozlar yo'q va bu penaltini ijrosi juda chiroyli bo'ldi. Ijro ishonch bilan amalga oshirildi. Ajoyib gol. 3-0. Chempionatni yondirayotgan Metallurg masalan, Andijon masalan. Hozir to'g'ridan to'g'ri zarba darvozabon o'rnida. Xo'sh, golban Boya kirib kelganda. Menimcha bunisida penalti yo'q. Boya endi VAR ko'radigan holat edi. Hozir vaqt cho'zish kerak emas deb o'ylayman, yana bilmadim. VARni ko'raman dedi. Bu Furon futbolchisi mana shu joyda ilib olgan bo'lishi mumkin ekan. Mana endi to'smayapti. Mana bor ekan penalti bu yerda ham. Bu penalti. Turon vakili asosida o'g'ar bo'ladi. Endi aytib turgandim, talashmayapti umuman ular deb. Endi talashyapti. Mana shunisi yaxshi bo'lmadi. O'zi maqtab turgandik. Umuman ikkilam Jasur Boya ishlaganda oson tepdi deb. Yaxshi boy bermayapti to'pni. Jamoa sardori hozir Xalita. Koyal. Oston baribir bermadi. Jamoa sardori Temur Xo'jaga olib berdi. Xullas, 66-chi daqiqa, ikkinchi penalti va 4-chi gol. Uruni bu safar ham gol urdi. Dublni rasmiylashtirdi. Maralashganda endi juda bir keyin hakam bo'lib ketardi. Bu penaltilik rost. Bu joyida to'qnashuv emas. Bunisida mana shunisida ilib oldi. Hakam to'g'ri qarorga keldi. Oston yana shu tarafga ketibdi. Endi yerlatib ketibdi. Lekin ozgina qoldi. Rahimjon Davronov tashlandi, qo'liga tegib to'p. Murtazoyev yolg'iz otning changi chiqmas deydi. Juda ko'p harakat qilyapti. Mana zarba. Bu Turonning chinakamiga xavfli zarbasi edi. Nihoyat ular yo'l topdi darvoza tomon, faqat gol ura olmadi. Faqat zarba noaniq ketdi. Nodirbek Abdurazakov 2004 yilda o'lgan. Ordin to'p bosirildi darvoza tomon. Zarba yo'llandi, Murtazoyevning zarbasi noaniq ketdi. O'yindagi kam sonli hujumlardan birini uyushtirdi. OKMK bilan 0-0 o'ynagan. 17-chi turda Saudiyaga boy bergandi. Yirik hisobda yutyapti. 4 gol farqini katta tanaffusdan keyin jamoa yana qaytaryapti. Va bugun 5-chi golga yana yaqin kelyapti. Sobirjonovning zarbasi noaniq ketdi. Xo'sh, Muxtorov zarba beradimi? Yo'q. Yaxshi zarba yo'lladi. Asilbek Aysarov lekin noaniq ketdi. Aysarovga qoldirdi Muxtorov. Darvozabon baribir yopib ulgurgan ekan. Darvozani burchak qisqa. Futbolda chalish bu ham shunga xos bo'lsa-da ishlatiladi. Hozir yuqoridan to'p yetkazib berildi va golga aylanib ketishi mumkin edi. Ozgina qoldi. Sobirjonov to'pni chara maydonchasi tomonga uzatganda golga aylanib ketishiga. Yoki o'sha ataylab hakamlar soat 2 ta bo'ladi. Golda hisob kitob qilib borib qo'shib beradi. Bu ham bu rasmiy tarzda noto'g'ri bo'lmaydi. Lekin o'yinni borishidan kelib chiqib futbolni baribir o'sha hozir esa Sobirjonov kirib bordi, hal qildi hisobni, 5-0 ga yetkazdi. Mayni 22-chi sanasida Bunyodkor darvozasiga 5-ta gol urgan Navbahor oradan bitta fasl o'tib ketdi deb aytdim-ku boya. Qadim olib qo'ygan deb o'ylayman Mumbai City darvozasiga ham keyingi uchrashuvda Chempionlar Ligasiga. Va hozir Asadbek Sobirjonov mana shu tarzda kirib bordi. Gol bilan ham bugun zo'rladi. Va mana bu yerda takib etib olib qo'ydi to'pni. Keyin Sobirjonov himoyachini aldab o'tib o'zi hal qildi. O'zi tep hal qildi. 5-0. Bir tomonlama gollar bo'lsa-da baribir chiroyli gollarga boy o'yin bo'ldi. Mana tablodagi hisob Navbahor muxlislariga juda yoqayapti.
Turo muxlislari esa bu tabloga qaramaslikka harakat qilsa kerak. Hakam uchta chalib o'yinni yakunlab berdi. Do'stlar, yirik g'alaba Navbahorda. Gollar 23 dakikada Filip Ivanovich Bruno, Jasur Yaxshiboyev 45+3 dakika, Aston Runov 51 va 66 dakikalar penaltidan to'rini va 90+3 dakika Asadbek Sobirjon 5-0. Navbahor ochkolarini 37 ga yetkazib, Neftchi bilan yana tenglashib oldi.